Assalomu alaykum. Alaykum. Xatolarim dasturiga xush kelibsiz. Xo'p, mening Muyassar opani chaqirganimizdan sababi Muyassar opa haqida umuman ma'lumotimiz yo'q. Hech qanaqangi bir ma'lumotimiz yo'q. Nima uchun Muyassar Berdiqulova o'zini shaxsiy hayotini bunchalik bekitadi? Yo'q, endi men o'zi hamma joyda ham intervyu bersam, masalan, televideniyega chaqirsam birorta kanalga, men o'zi aytaman, men shaxsiy hayot bu odam o'zini oshxonasida, bu meni o'zimniki shaxsiy. Bilmayman, men xohlamayman meni shaxsiy hayotimni meni anaqamga birov kirib kelishini, bilishini, kamchiliklarini, boshqa xatolarini, boshqalarini birov bilish shart emas. U meniki, u shaxsiy. Siz xatolaringiz ko'pmi? Endi inson xato qiladi. Qaysi qani kim bor xato qilmagan hayotda? Hammada xato bor. Ijod yo'lida yoki o'sha hayotingizni bir tubdan o'zgartirib yotgan xatoingiz bormi? Endi agar o'shanda mana shu narsani qilmaganimda bo'ladi. U aytayapmanki, men o'zim unaqa narsalarim o'ylayman. Umringizda kechirgan kunlaringiz, keyin o'sha o'tayotgan kuningizni har bittasini ko'z oldingdan o'tkazasan-da. Ba'zan xo'rligim keladi, ba'zan xursand bo'laman, ba'zan noto'g'ri qilgan ekanman shu narsani deb uni o'ylayman. Agar to'g'ri bo'lganda, to'g'ri yo'l tutgan bo'lsam, mana bunaqa bo'larmidi deb ham o'ylayman-da. Lekin hech kimga aytmayman buni. O'shancha. Shunaqa sizga bir imkoniyat berilsa-da, sizni rizqingiz qachon tugashi sizga ma'lum qilinsa, hech kim bilmaydi qachon ketishini. Hech kim bilmaydi. Agar sizga shunaqa bir ilohiyat agar bersa shu narsani, aytsa 3 kun muhlat, muhlat desa nima ish qilgan bo'lardingiz? 3 kun muhlat deganda bu dunyoning ishi emas. Men o'ylayman, u dunyo uchun harakat qilgan bo'lardim 3 kun ichida. O'sha dunyoga men buni ertaga qilaman, hali vaqt bor, hali yoshim bor degan insonmizda bab. Hamma narsani keyinga qo'yamiz, unutamiz, yaxshi kunlarimizni ham, yomon kunlarimizni ham. Shuning uchun ham insonmiz. Ibodatlarimiz va boshqalarimizni mayli o'sha 3 kun ichida bo'lsa ham qiling degan bo'larmidim. Baribir men o'ylayman, ko'proq o'sha boqiy dunyoga borish uchun harakat qilgan bo'lardim. Siz uchun eng yaqin bo'lgan obrazingiz qaysi? Biz teatrga borgansiz-ku? Milliy teatrga borgan. Siz o'tmas kunlarimiz spektaklni ko'rgansiz. Bu spektakl juda ham og'ir spektakl-da. Shunaqa kunlar bo'lganki, zrichilar o'tib qolgan. Skoriy ham kelgan, ko'rib. Juda ham og'ir. Og'ir ana qilingan zrichilar ana qilgan. Mana shu spektakldagi o'sha iroda o'z nomi bilan iroda-da, irodali bo'ladi. O'sha spektakldagi o'sha rol menga ko'proq yaqin. Men uni o'yna olmadim, chunki yosh jihatidan progonlar qildim, repetitsiyalar qildim. O'zimga yaqin bo'lgani uchun, qanaqadir yillarini, kerakli yillari 25 yil, 15 yil edi, keyin 3 yilga tushirgan uchun yoshimga to'g'ri kelmay qoldi. O'shaning uchun keyin buni teatrimizda aktrisalar ijro etdi. Dilnoz Kubayeva bilan Shodiya To'xtayeva. Muyassar Berdiqulova bo'lish uchun nima qilish kerak? Hamma spektaklni qizimni ko'rib o'tiribdi deb bizani. Oh, men ham shunaqa opaga o'xshagan bir san'atkor bo'lsam, shunaqa opaga o'xshagan bir ayol bo'lsam degan bir niyatda o'tiribdi. Shu qizga nima maslahat berasiz? Muyassar Berdiqulova bo'lish uchun nima qilish kerak? Qaysi yo'llarni bosib o'tish kerak? Adabiyot o'qish kerak bu endi. Hozir endi ko'ryapsiz, yoshlarimiz ko'p adabiyot o'qimayapti. Shunga sabab nima deb o'ylaysiz? Ozunga yana qaytamiz. Men endi ko'proq mana shu ozuga chiqayotgan internetlar, mana bu telefonlarga ko'p berilib qolishyapti-da. Oldin unaqa bo'lmagan. Biz bolaligimizda bibliotekalarga borardik. Kutubxonalarga borib, kitoblar olib o'qirdik, qiziqardik-da shu narsalar. U paytlar bunaqa telefonlar bo'lmagan, uyali telefonlar. Internetlar bo'lmagan. Hamma kerak narsalarni ko'proq kitob o'qib kitobdan o'rganishni qaytara olamizmi deb o'ylaysiz? Men o'ylayman qayta, chunki biz mana hozir tadbirlarga, viloyatlarga borsak, shunaqa kitobxon, qiziqadigan o'quvchi qizlar, yigitlarni ko'ryapmiz-da, shuni shohida bo'lib kelyapmiz, xursand bo'lyapmiz bu narsani ko'rganimizda-da. O'sha prezidentimizning 5 tashabbusiga rioya qilgan holatda yoshlarimiz rosa qiziqqan hozir biz
ko'rdik. Chekka-chekka qishloqlarda shunaqa o'qishga o'sha badiiy kitoblar o'qishga ham qiziqqanlar juda ko'p. Juda ko'p. Bilasizmi? Men o'ylayman, men hayotda sabr-toqatli, irodali bo'lish kerak deyman. Men juda ham sabr-toqatli, juda ham irodam kuch, irodali ayolman. Endi kuchli irodali deya olmayman, lekin irodali bo'lishga harakat qilaman har doim. Va shu narsani har bir ayolga, har bir qizga maslahat beraman. Irodali, sabr-toqatli bo'lish kerak bu hayotda. Birinchi o'rinda. Men shunaqaman. Meni shiorim shu o'zi aslida. Men kulib yurishim mumkin, quvnoq bo'lib yurishim mumkin. Ko'p narsani men haqimda ko'pchilik masalan ko'p narsani bilmaydi-da, chunki bu nima qilib yurishim insondaligi qalbimda qanaqadir dardlarim, to'g'rimi? Qanaqadir bir isyonlarim hammasi bor-da, lekin u narsa u men bilan. Ko'pchilikda dardini eshitaman. Eshitaman. Men juda shunaqa insonmanki, qadriga insonni qadriga yetadigan odamman. O'ziniki yetmagan deyman. Eshitaman. Nima bo'ldi deyman, boraman, eshitaman, kimni izlayman, do'stlarimni, yaqinlarimni. Har kuni ko'rishib yurgan insonlarim yo'q bo'lib qolsa, bormisizlar? Nimaga bunaqasizlar? Meni shaxsan o'zim bitta savol qiynaydi. Do'st tanlashda nimaga e'tibor berish kerak? Hech bir yolchimaganman-da. O'zimda ham ko'p bo'ladi bu narsa. Chunki men o'zim juda ham aytapman-ku, jonim bilan, vujudim bilan do'stlashaman-da. Keyin yana men bitta narsani doim aytaman, bir narsani. Mabodo kimdir senga kelib Muyassar, mana shunaqa dedi san haqingda desa, bitta iltimos. O'sha zahoti menga telefon qil, men yetib kelaman. To'xtab tur degin, deydi, urushish yo boshqa emas, oldimda gapirsa shu inson deyman. Chunki shunaqa insonlar borki, bizani do'stligimizni buzadigan insonlar bo'ladi. O'shaning uchun har doim ki, birovning gapiga kirmaylikda, sirozi o'sha zahoti to'xtab turing deb shunday telefon qil, mana qanaqa yetib keling. Chunki ilojsizda ko'ra olmasligi ham bo'lar ekanda insonda. Shuncha aytayapman, odam odam qadriga bilmayman, hayron qolaman. Bunaqa narsa ko'p bo'ldi. Shunaqa nimaga e'tibor berish kerak do'st tanlayotganda? Qanaqa qilib tanlash kerak? Do'stlar, men aytdim-ku, birovning gapiga emas. O'sha eshitgan zahoti bir-biriga xabar berib turib, sirozi ana qilish kerakda, yana men masalan shunaqa dugonalarim bor-da, 35 yil, 36 yildan beri bir-birimizni bilamiz. Har nima bo'lgan taqdirda ham bizni yuz ko'rmas bo'lib ketmaganmiz-da. Bor shu qo'rqoqlar. Urushib, baribir to'g'ri oramizga tushishadi. Sani undoq dedi, dedi unga borib, menga yetadi, yana bosh qo'rqoqimizga yetadi. Lekin baribir ham aql bilan ish ko'rishga harakat qilamiz. Tushunyapsizmi? Bo'ldi bu, men bular gapirdi-yu kelib, men bilan gaplashmayman demayman hech qachon. Tushunyapsizmi? Ba, men shunaqa odamman, baribir ko'proq aql bilan o'ylab ish qilishga harakat qilaman. Men shunaqa nima bir turtki bo'ladi-yu? Bilmayman, otangiz kim bo'lganman? Oti odamman. Adamim shu revizor bo'lib ishlaganlar. Oyimlar nimada ishlaganlar? To'g'rixonada ishlaganlar. To'g'rixonada ishlaganlar. Bo'lganlar deb gapiryapsiz. Ular olamdan o'tishgan. O'shuncha boy aytdim, agar shunaqa bir anaqa berilganda edi, ularni qaytarish iloji bo'lganda edi deb-da. Ko'proq kengash ko'ramiz, dadanim aytdim. Mamma, bilmadim, ota-onani ajratib bo'ladimi? Lekin baribir institutdan borganimda birinchi bo'lib eshikni ochganimdan onamni chaqirardim. Hamma shunaqa, bilasizmi? O'g'il bola bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham, baribir birinchi bo'lib onani chaqiramiz. Keyin adamni chaqiramiz-da baribir. Ota-onaga nisbatan xatolikni o'tganmi, o'tmaganmi? Yo'q. Bolaligimizda, yoshligimizda ota-onaga nisbatan xatolik bo'ladi, gap qaytarib qo'yamiz, nimadir deb qo'yamiz. Men o'ylayman, u narsa hammada bo'ladi, bo'ladi. Mana yoshing katta bo'lib, aqling taniganingdan keyin nima o'ylaysan, mana noto'g'ri qilgan ekanman, o'ylab qolasan-da. Juda ham ota-onamga unaqa borib olib, qizlar dardlashib gapiradi-yu, unaqa bo'lmaganman. Onamga ko'proq singlim bilan ukam ko'p yopishardi. Men qanaqadir sal og'irligim tegmasin, shular ko'ni o'ksimasin deb ko'p narsa umuman bildirmasdim, men gapirmasdim. Turmushga chiqqanimda ham
Masalan, turmush o'rtog'imda, o'rtamizda, oilamizda nimadir o'zimizda, oramizda nimadir bo'ladi, boshqa qiladi, qizlar borib aytadi, ota-onasiga borib yig'laydi yo boshqasi qiladi, to'g'rimi? Men hamma narsani o'zimda ana qilganman. Borardim, kulib kirib borib, kulib. Lekin rahmatli dadam aytgan ekanlar onamga. Nima, Namangan viloyatidanman? Men shu qizingizni onamiz sizlardilar. Qizingizda dardi bor-da, aytmaydi degan ekanlar. Nimadir dardi bor, aytmaydi shu qizingiz, gapirmaydi, ichini ochmaydi degan ekanlar. Onam aytganlar buni. Dadang mashnaqa deganlar. Ha, dardi bor buni. Aytmaydi umuman. Muammolarim ota-onam hech qachon bilishmagan. Hech qachon. Yaxshi ham qilgan ekanman, bildirmaydi-manda. Men o'zim shunaqa farzand bo'lganman. Men ota-onam qiynalishini xohlamagan. Tushunyapsizmi? Meni o'ylab yo'q. Agar iloji bo'lsa, oilasi tinch bo'lishi uchun ko'p narsani aytmagan ma'qul. Chunki hozir ko'ryapsiz, ajrashishlar juda ham ko'p. Yoshlar o'rtasida arzimagan narsaga. Kecha bir tanish qizimiz nimada juda yaxshi ayol o'zi. Aytdi, "Men ota-onam yo'q, onam yo'qligi bo'lgani uchun, deydi, anaqa katta bo'lganim uchun bolalarimni mehnatga qo'ymayman, qiynalishmasin. Nima qilasiz?" dedim. 40 ta oshgansiz-a, desam, "Ha. Hovlida turaslar, ha. Pul do'z topasin, ha. Mehnatga o'zingiz qilasiz, ha?" dedi. "Agorodlarim, deydi, o't bosib yotadi, bolalarimni qiynalmasin. O'zingiz qilasizmi?" desam, "Ha." dedi. Aytdimki, "Bu o'g'illar-a, ikkita dedim, kop-katta uylanadigan yoshda ekan. Qilmaydimi desam, yo'q." Mana shuni o'zi noto'g'ri emasmi? Bular ertaga uylangandan keyin nima bo'ladi? Ana shu ajrimdan shu narsadan chiqadi. Farzandlarni baribir ozgina bo'lsa ham qiynalish kerak. Mehnat ko'rganish kerak, tushunyapsizmi? Qizlar ham, yigitlar ham ishlash kerak. O'sha mehnatda uydagimi mehnat, ozgina mehnat qilsa, men o'ylayman, baribir ertaga oilani ham boshqasi ham qadriga yetadi-da bular, tushunyapsizmi? Hech narsa ko'rmay shunda o'sganlarni ota-onasi erkatoyi bo'lganlarda ko'p bo'lyapti. Ba'zi hozirgilar juda ham yengil qarayapti-da bu narsaga, juda ham. Dadam rahmatli kichkinaligimda ko'chada hal o'ynab yurmasin deb 8 sinf o'quvchisiman. Men viloyatdanman. Ko'mir yoqardik bolaligimizda. 3 tonna ko'mir kelardi uyga qishga. Shuni men o'zim tashirdim arabada. Hech kim nima men qiz bolalar deb o'tirmagan. Men kechqurun 9 ishdan kelaman qizim. Maktabdan kelib ko'mirlar tashib qo'ygin dedilar. Xo'p bo'ladi dada dedi. Tushunyapsizmi? O'sha uzumlar, toklarni butab qo'ydirdilar, butardim shu narsalarni. Qilardim shu narsalarni. Xomtek qilibdi. Xomtek qilib qo'ydirdilar, qilardim shu narsalarni. Bolani pulga o'rgatish kerakmi, o'rgatish kerak emasmi degan bir kimdan so'ramasam? Pulga o'rgatish deganingiz qaysi ma'noda? Pul topishgami yo qo'liga pul berib o'rgatishga? O'zimni pul bilan muomala qilishga. Endi pul bilan muomala qilishni yosh katta bo'lgan sari sekin o'rgatib borilaveradi. Masalan, qanaqa ishlatish, tejab ishlatishni o'rgatish kerak. Yosh bolalar og'zidan chiqqan narsani muhayyo qilib tashlash. Ana o'shandan boshlanadi hamma narsa. Kichkina bolaga masalan, mayli, bor ekan qilyapmiz deyish mumkin kimdir, lekin ertaga o'sha bola baba katta bo'lgandan keyin undan ham kattasini xohlaydi-da, tushunyapsizmi? O'sha bola ham ertaga tejamkorlikka o'rganmaydi hech qachon. Qancha katta berib o'rgatsangiz, o'shanga o'rganib boraveradi. Keyin o'sha olib chiqqanda ko'chaga mashnaqasiga bebliska ishlatadigan bo'ladi. Boylik o'zi yaxshimi, yomonmi? Boylik hammamiz ham yaxshi yashashga intilamiz. Boy bo'lib yashashga intilamiz. Men shuna deyman, yomon demayman. Chunki hammamiz ham yetarli boy bo'lib yashashni orzu qilamiz, shunga intilib harakat qilamizda. Yo'qchilikda yashash kim xohlaydi? Bolalari qiynalib yoki o'zi qiynalib, to'g'rimi? Faqat o'shani bilish kerak. Boy ekanman deb kimlandir mensimay ketib, boy ekanman deb chochib tashlash. Tushunyapsizmi? Mana shu narsalarni baribir qanaqadir me'yor ushlash kerakda. Agar shunchalik boyligini bildirmoqchi bo'lib boshqa narsa qilsa, o'sha nochorlarga, naqalarga yaxshilik qilsin, o'zini jigarlariga qilsin. Shunaqa boylarni bilamiz, kerak bo'lsa o'zini jigarida qaqshab o'tirgan bo'ladi-da, lekin mana bu yerda boshqalarga osh beradi, ihsonlar qiladi-da. Oldin nimada qiynalayotgan jigaringga yordam ber, keyin yon qo'shning qiynalayotsa unga yordam ber, masalan-da.
keyin ehsonlar qilsang o'sha savob bo'ladi deb o'ylayman. Otangiz to'g'risida ko'p gapirdingiz. Lekin ona to'g'risida biroz ham gapirmadingiz. Yo'q, endi dadam bilan ko'p mashaqa ishlar qildirardi-da, shuna deb. Onam juda ham rahimdil odam bo'lganlar. Ishonasizmi, men onamni bizani urishganlarini eslolmayman hech qachon. Dadam qattiq qo'l bo'lganlar, juda ham stroy odam bo'lganlar. Onam juda ham yumshoq ko'ngil bo'lganlar. Juda ham ajoyib edilar. Hech ham mana qilmasdilar-da, yaxshi edilar. Birovni g'ibat qilmasdilar, birinchi o'rinda. Keyin kichkinagina edilar o'zlari. Chiroyli ayol bo'lganlar. Ko'ngli toza inson edi juda ham. Qachon borsam Miyassarxon deb qo'yardi, Mitchixon deb chaqirardilar. Miyassar demasdilar. Mitchixon derdilar ham, buvi derdim-da, ham bujon desam. Ashulalar aytib bersang-chi deb qo'yardilar. Bu men ashula aytishni bilmayman derdim-da. Aytib ber, keyin bir narsalar hirgoy qilib qolardi. Keyin o'zlari ham ishlar qilib yursalar degan ovoz chiqardi-da. Onam shunaqa qo'shiq hirgoy qilardi. Nima deyapsiz derdim ki. Ashula aytyapman-da deb qo'yardilar. Ajoyib edilar juda ham. Tog'ammi, qizlari ham, meni onammi, amma deyishmagan hech qachon. Bizi qanday bu desek ular ham bu deb chaqirishgan. Hattoki yonimizda tog'am yonlarida qarindoshlarimiz turgan. Ularning farzandlari ham meni onammi bu deyishgan. Qarindosh farzandlari. Ular ham. O'zingiz ko'rsangiz nima degan bo'lardingiz? Onammi? Onamni ko'rsam, u gapim ko'p. Onamga gapiradigan dardlashgan bo'lardim. Chunki onam bilan hech qachon dardlashmaganman. Ayardimda juda ham. Hozir bo'lganlarida уже katta bo'lib qoldi, bu kulib-kulib gaplashib o'tirgan bo'lardi. Mana bunaqa bo'ldi, mana bunaqa. Ba'zan aliga endi qanaqadir, endi yosh yoshga yetib kelganimda endi qanaqadir dardlashgim keladi. Bo'lganlarida dardlasharmidim, gaplasharmidim deyman. Ota-onasi o'tganlar shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylayman. San'atkor qizlarga, san'atkor ayollarga nisbatan sal negativ fikr bor. O'zbek show biznes ichida bo'lganim bilan baribir show biznesdan sal tashqariroqda bo'lganim uchun ham bu narsani to'g'risida aniq tiniq bir xulosa eta olmayman. Men bilmayman. Bilmagan narsamni gapira olmayman. Siz shu industriyaning ichidasiz, o'zingiz ham bir ayol kishisiz. Bu narsalar qanchalik rost, qanchalik yolg'on? Endi bilasizmi, bizani davrimizda ham hozir ham yaxshi bizning paytlarimizda bizdan haqiqatan san'atkor ayollarga, qizlarga juda negativ fikrlar ko'p bo'lgan oldi. Hozir unchalik emas. Hozir men bu tashqaridan kelib qolgan shozada konfet deymiz-ku. Mana shular tashqaridan kelib qolgan ba'zi bir qizlar, masalan, dastidan san'atkor, san'atkor ayollarga anaqa negativ fikrlar kelib qoladi. Nimalar? Negativ gaplar har xilda. Hammasi har xil yo'l bilan kelganda ular, masalan, kimdir to'g'ri yo'lda. Yo'q, san'atkorlar emas aslida. Mana masalan, hozir san'atkor qizlarimiz juda ko'pini, qo'shiqchi qizlarimiz ham, aktrisalarimiz ham oilasi bor, xonadonning kelinlari, farzandlari, onasi, turmush o'rtog'i, hammasi. Tushunyapsizmi? Juda ko'p, juda ko'p. Endi ba'zi bir tashqaridan kelib qolganlar aktrisa bo'lmoqchi bo'lib kelib qolganlar bo'ladi-yu, o'zini aktrisa deb bilishadi. Aslida hech qanaqa diplomi ham yo'q, o'qimagan ham. Ayniqsa hozirda qanaqa gapi bo'yicha talanti bor. Men yig'lashni bilaman deyishadi. Yig'lashni bilaman deydi-da, ana o'sha o'shalarni xulqi fayli haqiqiy diplomli san'atkorlarga o'qigan san'atni professionallariga gap deyib qoladi, shunaqa negativ. O'sha paytlarda san'atkor ayollarga nisbatan negativ kuchliroq bo'lgan deysiz. Lekin turmushga chiqqansiz, oilalisiz, turmush o'rtog'ingiz bilan sizga qanday qaraydi? Turmush o'rtog'im san'atkor bo'lganlar-da. Gap bu yerda. San'atkor bo'lganlar. Bularga turmushga chiqqanimda nimagadir ishlagim kelmay qolgan. Abrarxidatda ishlaganman-da, bir 5 yildan keyin turmushga chiqqanman. Bahodir Yo'ldosh, xudo rahmatli Bahodir Yo'ldosh qo'llariga borganman. Turmushga chiqqandan keyin ham ishladim bir oz. Keyin ishlayib kelmay qolgan, borgim kelmasdi-da. Keyin Bahodir ketganlar.
sen bu da biraz dama gündü gelin. Şu bile ana kıma gelme, işlerim kemiği koyun doğrusu. İşlerim kemiği yurdum yıllar devamıdı. İlkin icatkar bulup, birlikte seriallar başladı, video filmler de paylaştılar. Uşlarda oynadım. Kim şu bile Madaniyet Vazirliği demişlerdi. Kiki, bar bir sahne tortarken de, Akademik Tiyatr'a. İşte geldim şu bile, bana, daha şükür. Şu tiyatrda, ustozlar bilan bir qozonda qovrilib, shularni o'g'itlari bilan chiqib, 2013-yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoniga sazovor bo'ldi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni nima beradi? Bu xizmat ko'rsatgan unvonini oladi. Qanaqa qilib o'taradi? Bu odam baribir ko'nglingiz ko'tariladi, tushunyapsizmi? Keyin undan tashqari oyliklarimiz oshadi. Keyin o'sha bizani bolnitsalarimiz, o'shatlar bo'lmasa, bezplatniy hammasi biz uchun bor ligotalar. Birinchi o'rinda bizani mehnatimizni baholashgani bu. Tushunyapsizmi? Eng birinchi o'rinda. Hayotiy ustozingiz kim? Sahnada emas, aktyorlikda emas, boshqasi emas. Hayotiy ustoz. Hayotni o'rgatgan odam bormi shunaqasi? Hayotda o'zi ustoz ekan. To'g'risi. Yillar davomida hayot o'zi tarbiyalab borar ekan, ustozlik qilib. Juda qimmat. Juda ham. Hayotni o'zi tarbiyalab borar ekan. Ustozlarim bor. Mana institutga kelishimda, hayotda anamda ijodiy tarmonlama, shu aktrisa bo'lib buni qilishimga ustozim bor, Abduxalik Mamadaliyev. Keyin shu yoshim katta bo'lganda o'zi hayotni tushunib yetganimdan keyin bir tutingan ustozam ona xonim tutingan desam mubolag'a bo'lmaydi. Jamila opa Shermuhammedova bo'ladilar. Qaytadan o'sha kunni boshingizdan o'tkazishingiz imkoniyati bo'lganda qaysi kunga qaytgan bo'lardingiz? Ota-onam tirik bo'lganda olgan. Maktab davri. Ota-onam chunki bo'lganda maslahatdoshlarim, maslakdoshlarim, ota-onam tirik bo'lgan. Yerlar. Hammamiz birga bo'lgan payt. Maktabda ham o'sha 5-chi, 6-chi sinf davrlari. Bir ko'rishdim. Ota-onam bilan birga o'tkazgan kunlarim. Singillarim, aka-ukalarim. O'sha bayramda, 1 may bayramida, keyin yangi yilda ota-onamiz biz uchun qanchalik harakat qilardi. Kechalari uxlamasdan onam choshlarimizni o'rib qo'yardilar, kiyimlarimizni tayyorlab qo'yar. Ana o'sha davrga qaytgim keladi. O'sha davrni qayta ko'rgim keladi. Ota-onam tirik bo'lsa, ota-onamni ota-onalari opa-dadam buvimni onalari, onamni onalari, ena deymiz biz, enam. O'sha davrlarim borib, tog'amni 5 ta qizlari o'sha maktab davrlarimizda. Keyin bizga kulcha pishirib berardilar, akamni ayollar. Kichkina qizchalar ariqqa borib, pomidorni, kulchani ariqqa otardi-da. Naryoqda ushlab olib cho'milgan davrlar, o'sha narsalar hammasi. Ana o'sha yoshimga qaytgim keladi. Zo'r davr, ota-onam tirik. Otam, onamı, ota-onasi tirik. Kechqurun ularnikiga tog'amnikiga borsak, singlim, ukalarim bilan, tog'am farzandlari bilan ayvon tepasida ayvon qilingan uzun so'ri bo'lardi-da. Keyin enam bilan opa-dadamni o'zlarining bir xonali uychalari bo'lardi. Qishda ham, yozda ham tog'am qizlari 5 ta, 4 ta qizi biz birga yotardik, bitta ko'rpani tagida. Hammamiz birga yotardik-da, bu enam shunaqa qilardilar. O'rtada enam olib yotardik-da, talashardik. To'rda opa-dadam yotardilar. Ertalab bizga namoz o'qirdilar-da, ertalab azon turib qori bo'lganlar-da, Qur'on kitob o'qirdilar-da, bizga dam solardilar. Shu quloqimda shunda turadi. O'sha tog'am qizlar bilan bir ko'rpan tagida juda ko'p o'ylaymiz. Nima uchun bunaqa qilganlarini o'ylaymiz-da. Enammi? O'sha bir ko'rpani tagida yotib katta bo'lgan opa-singil, aka-ukalar hozirgi davrda yo'q-da. O'sha mehr qochish shundan ekan-da.
bar bir o'sha bir ko'rpani tagida katta bo'lgan akasingilmas bir qorinni talashib tushgan bekorga emas ekan. Mehrli bo'lar ekan ular bir-biriga. Ana o'sha davrlarimga qaytgim keladi. Agar nimanidir o'zgartirish imkoniyati bo'lgandacha qaysi kunga qaytgan bo'lardingiz? O'zgartirish imkoniyati bo'lganida institutni bitirgan paytim, turmushga chiqqan paytlarimga qaytgan bo'lardim. Bular bog'liq bir-biri bilan. Shu kunlarimda agar o'zgartirish kerak bo'lganda o'zgartirib boshqacha qadam tashlab borgan bo'lardim. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, atofatli, go'zal, takrorlanmas Yasar Berdiqulova bizani mehmonimiz bo'lganidan bizani boshimiz osmonga yetdi. Rahmat. Katta rahmat. Vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun shuncha syomkalarni grafiklaridan shu azgina chimchilab olib bizga vaqt ajratganingiz uchun katta rahmat. Sizga ham rahmat. Chiroyli suhbat qildik. Katta rahmat deyingiz uchun. Sog' bo'ling, omon bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.